orbitada skorusdan skorusga uçuyordu. Bu güdem yakışması. Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Bugun VUM kompaniyasiga G6L seriyali kabinada avtofurgonlarimiz yetib keldi. Bugun sizlarga qisqacha obzorini qilib beramiz. Avtofurgonimizni ko'rinishiga keladigan bo'lsak, old qismida mana ko'rib turganingizdek tumankalari ajratilgan, blizhni dalni farali va aytib o'tishim kerak, tepasida gabaritni chiroqlari ham mavjud. Bu menimcha juda ham ko'rkam ko'rinishga ega texnika. Bu avtofurgonimiz to'laqonli dizelda harakatlanadi, ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 400 litrlik hajmga ega bo'lgan bak o'rnatilgan. Ba'zigina yuramiz, bu yerda kolesni formulamiz 6-4. Ko'rsangiz bo'ladi, shinalarimiz alohida e'tibor qaratamiz. 12R 22.5 razmerli shinalar o'rnatilgan, 5 kamerli. Xuddi shu shinalar orasida mana resorlarimiz ham ko'rinadi. 10 resor qo'yilgan, qalin, juda ham mustahkam. Do'stlar, endi kelinglar, yukxona to'g'risida ma'lumot berib o'tsam, yukxonamizning uzunligi 8.5 metrdan iborat. Enga va bo'yiga 2450 mm tashkil topgan. Va kelinglar, ichki qismini ham bitta birgalikda nazar solsak. Ichki qoplamasi ham bor. İzolyatsiya qilingan va bemalol yuk tashishga tayyor. Avtofurgonimizni dvigatel haqida ham qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Uning uchun kabinada maxsus tugmacha bor. Maxsus tugmachani bosib qo'yib, mana bu yerda avtomatik tarzda kabinamizni ko'tarsak bo'ladi. Bu yerda hech qanday kuch ishlatish shart emas. Avtomatik tarzda bemalol kabinamiz ko'tariladi. Dvigatel bo'yicha ma'lumot berib o'tsam, bu yerda FAV zavod tomonidan ishlab chiqilgan Hyundai dvigatel joylashtirilgan CA6DH1 degan model 24 raqami bor. 24 degani 240 ta ot kuchiga ega bo'lgan dvigatel joylashtirilgan. Do'stlar, G6L seriyali avtofurgonimizni kabinasiga keladigan bo'lsak, kabinamiz juda ham komfortli, juda ham qulay. Kabinamizda 3 o'rindiqdan tashkil topgan bo'lib va 2 yotog'i bilan ham jihozlangan. Kabinamizdagi sidenlar pneuma podushkada, ko'rib turganingizdek, juda ham yumshoq, juda ham boshqarish uchun qulay va bu yerda shofyor uchun hamma qulaylik mavjud. Oynalarimiz avtomat va bu yerda maxsus tugmachamiz bor. Maxsus tugmachamiz orqali 2 bakovoy oynamizni bemalol regulirovka qilib boshqarishimiz mumkin. O'zimizga to'g'rilab olishimiz mumkin. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin, magnitofon bor, konditsionerlar hammasi o'rnatilgan va bu yerda 2 zaryadchik uchun, telefon zaryadkasi uchun maxsus o'rnatilgan 6 skoruslik 6 skoruslik korobkamiz, ruchnoy to'g'rimiz va chekuvchilar uchun pepinchalar ham mavjud. Va aytib o'tishim kerak, mana tepalida ham polkalarimiz mavjud. Bu yerga bemalol yuklaringiz yoki qanaqadir hujjatlaringiz bemalol solib qo'ysangiz bo'ladi. Do'stlar, kelinglar endi bir test drive qilib ko'ramiz texnikamizni. O'zini qanday tutishini bir o'zimiz bir his qilib ko'ramiz. Dovuşları yomon emas. Rahmon Rahim. Şimdi çuramızı. Siplenası juda ham yumshoq. Texnikamizning korobkasi ham bitadi. Skorusdan skorusga uçuyordu. Bu juda ham yaxshi narsa. Ko'p yuk mashinalarimizda e'tibor bersek, korobka qismi juda ham og'ir bo'ladi, qaysar bo'ladi.
yani bir narsani aytib o'tishim kerak, texnikamiz juda ham yumshoq. Yurishiga gap bo'lishi mumkin emas. Torchlari ham juda yaxshi. 240 ta ot kuchi bo'lishiga qaramasdan dvigatelimiz o'zini juda ham komfortni sezibotdi va juda ham yaxshi tortibotdi. Do'stlar, G6L rusumli avtofurgonimizni obzor yoqdi degan umiddamiz. Bu ushbu avtofurgonimizni sizlar rasmiy dilerlarimiz orqali xarid qilishingiz mumkin. Yana ta'kidlab o'tishim zarurki, VUM bu FAV kompaniyasining O'zbekistondagi rasmiy distributori hisoblanadi. Yo'lingiz bexatar bo'lsin, yana ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.